Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Shu issiqxonamizdamiz. Issiqxonamizdagi bodringlarimiz bo'y cho'zib ancha katta bo'lib qolgan. Ko'rishlar. Endi bunga dori quyudan paytimiz keldi. Vidat qo'yamiz. Mana vidatimiz. Vidat yaxshisi shu. Keyin quygani idishimiz bor. Mana moslama ko'rib olishlar mumkin. Mana shunaqa moslama qilib olsalaring, quygani qiynalmaysizlar. Birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda qo'llaring dori tegmaydi. Hozir tayyorlash jarayoni, idishimiz 15 litr suv oladi. Suv oladi. 15 litr bo'lsa, vidatimiz 40 gram qo'shiladi 10 litr suvga, 60 gram qo'shamiz. 60 gram bo'ldi mana. Idishni yonida o'lchoqchi bor. Mumkin. Kaltni olib, aralashtiramiz. Dorimiz tayyor. Endi bu doridan olamiz. Mana bir tupga 100 gramdan to'g'ri keladi. Mana ko'rishingiz mumkin. 100 gram o'qib chiqaman tagiga. Sizlarga ham shunaqa qilishni tavsiya qilib qolamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Yangi videolar joylashda davom etamiz biz ham. Hammalarga e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.